O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021-yil 8-iyundagi 51-40 sonli ishchi kasblari bo'yicha kadrlarni tayyorlash va takomillashtirish qaroriga muvofiq O'zbekiston Respublikasi Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligi tasarrufidagi Jizzax viloyati Do'stlik kasb-hunarga o'qitish markazi tashkil etilgan bo'lib, hozirgi vaqtda o'quv markazimizda tikuvchilik Ayollar sartaroshi, erkaklar sartaroshi, yordamchi tarbiyachi ya'ni enaga, bolalar massajchisi, kompyuter savodxonligi, elektrogaz payvandchi, qandolatchilik, mexanizatorchi, issiqxona va limonariya kasblari bo'yicha 300 dan ortiq yoshlar, ayollar va temir daftardagi ishsiz fuqarolar qisqa muddatli kasb-hunar o'rganishmoqda. Agar siz ham o'zingiz qiziqqan kasbingiz bo'yicha bilim olishni istasangiz, bizning manzilga murojaat qilishingiz mumkin. Manzilimiz Jizzax viloyati Do'stlik tumani, G'afur G'ulom mahallasi Ibn Sino ko'chasi 1-uy.